Turch o'tyapti endi. Mana akalar, sog'liq qaranglar jonivorni. To'g'ri sog'liq akalar. Arashanidan. Garbonoslari ham juda boshqacha bo'ladi. Assalomu alaykum Elmurod Uz kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib boruvchi aka-ukalar, YouTube ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Akalar, bugun video syomkalarimizni o'zimning xonadonimda olib bormoqdamiz akalar. Bugunga 2 dona zot yo'nalishiga arashan qo'chqor, 2 dona to'g'li sog'lig'imiz bor akalar. Videoni oxirigacha ko'rib, kuzatib, tomosha qilib turasizlar, xudo xolasa shularni chiqarib, barcha ma'lumotlarni berib o'tamiz. Hammasi xudo xolasa zoti toza, naslga sotiladigan qo'chqor so'liqlar akalar. Bo'lmasam sizlarni vaqtlaringizni olmasdan tez-tez ma'lumotni berib o'tishga harakat qilaman. Xo'sh, bugun haftaning shanba kuni 24-may 2025-yil akalar mana. Qo'ydi oyoqlarini bir qator ko'rsatamiz. Nolga olingan. Xudo xolasa. Dumbalari mana tik dumba, yorma dumbadan. Uncha-munchaga pichilib ketmaydi dumbasi ham akalar mana. Oyoq kiyimlari ham o'ta jo'tki. Vohalik akalarimizga juda aytadi mana. Issiqda pichilib ketmaydiganidan kerak. Shunaqasini topib bering deganlar ko'p edi. Mana ko'rishlaring mumkin. Qorinlari, oyoqlari akalar mana. Yuzlari chiroyli xudo xolasa. Qo'zi. Garbonoslari ham bor. Tishini ochib qo'ychi. Tishi ham qo'zichoq akalar. Endi shakka o'tyapti. Bir qo'ldan ushlab turib qo'ydi. Mana bo'ldi mana akalar. Tishi endi qo'zidan ikki o'tyapti. Jonivor. Mana. Xolasa yeb ichishlari zo'r. O'zim boya turgan qo'ylarim akalar bular. U dekabrda olingan qo'chqorlardan. Mana. Hozir bo'yini ham o'lchab ko'rsatamiz. Narxlari ham akalar arzon. Bizga menga pashti bular dehqonchilik bo'lib qo'ygan. Mana, xo'sh. Mana akalar, qo'sh yerdan. Mana o'zlaring ko'rishlaring mumkin. Mana to'g'risiga olib keldim. 2.90 akalar, 88 chiqyapti. Uzunligini ham ko'rsatamiz. Qo'ycha shekilli bo'yniga. Mana akalar. Uzunligi ham 98 ekan. Bo'yi 88, uzunligi 98. Jonivor. Mana. Akalar narxini 6 million deymiz, kami bor akalar, kelishib beramiz. Tortchi, yurgizchimdi shu yoqqa. Yurishlarini ham ko'ringlar. Yuradi. Akalar mana ikkinchi partiyasiga ham shu birinchi qo'chqorni sherigi birga turgan ikkalasi. Mana sifati o'ta zo'r akalar. Turishini qaranglar jonivorni. O'ta go'zal edi mana. Akalar. Garbonoslari ham o'ta boshqacha bo'ladi. Jonivor. O'ta suluvlardan akalar. Jonivorlar. Mana dumbalarni bitta ko'rsataylik. Mana akalar dumbalari ham tik dumba. Zoti toza akalar, o'sha Qirg'izistonda Bishkekidan kelgan. Bu oldinroq kelgan akalar, hozir Qirg'izistonda o'tmayapti. Mana yuzlari o'ta chiroyli jonivor. Ko'targanlar ham. Tishini ochchi. Mana akalar bunisi qo'zi hali. Bo'ldi. Jonivor. Oldidan buni ko'rsatib qo'ydik. Bo'yni o'lchaymiz. Mana akalar bo'ylarini bir qator ko'rsatamiz hozir. Mana ko'rishlaring mumkin. O'ta chiroyli jonivor. Mana akalar bo'yli ushlab turmakan. Xo'sh, bo'yi 86 chiqyapti akalar, 85 ga beraveramiz. Metr bo'yicha ishiga. Xo'sh, 87 akalar uzunligi. Hurmatli obunachilar, bu arashan qo'chqorimiz mana o'zlaring ko'rib turibsizlar. Bo'ybasini ko'rsatdik. Quloqlarini, tomirlari ham ko'rinib turibdi jonivor. Xudo xolasa yeb ichishlari zo'r. Bir hafta 10 kun garantiyasini beramiz akalar. Buni ham narxi 6 million akalar. Bemalol telefon qilaverasizlar, kelishtirib, dasturxon qilib beramiz. Qo'yib yuborchi bitta qani. Juda. Mana akalar keyingi partiyasiga bir dona sog'lig'imiz. To'g'li sog'liq akalar bu. Mana junlari uzilyapti akalar. Oldida jo'natib. Hozir ushlab oldida jo'natib tashlaymiz. Xudo xolasa sog'lom qo'y akalar, mana ko'rinib turibdi o'zi. Arashan sog'lig'imiz mana jonivor. Jonivor. Dumbalari ham akalar tik dumba edi. Buni ushlab обзор qila olmadik. Hurkak. Oq dumbalarni ham hozir ko'rishlar. Taglari ham oqidan mana. Xudo xohlasa akalar zot olgani bo'lsa tavsiya qilamiz mana. Orqalari akalar tikka dumba. Jonivor. Turishlarni qaranglar. O'ta go'zalidan mana jonivor. O'sha chizib qo'y. Mana akalar oldida jumlab tashladi mana. To'kilgan ko'rinib turibdi endi. Mana. Huy, jonivor. Buni hozir bo'ybasini o'lchab olaman akalar, telefon qilsang, o'zlaringga aytaveraman mana. Xudo xohlasa hamma joy to'kiladi akalar endi. Tortmadim men. Hurmatli obunachilar, vaqtlaringni olib o'tirmayman. Buni 3 million 500 mingga akalar доставка qilib beraman. Telefon qila qochib ko'rasizlar. Mana akalar keyingi partiyasiga akalar 400 sovlig'imiz. Ikki tishdan endi 4 tish o'tyapti mana. Jonivor o'ta hurkak lekin. Katta sovliq akalar bu. Qo'zi emas. Jonivor. Ina qo'y bu. Hey, qaytar, qaytar, qaytar. O'ta hurkak akalar. Ha. Ko'rishlaring mumkin. Xudo xohlasa zoti yaxshi. O'zi ko'rinib turibdi qo'y ham. O'sha ko'rsatamiz shekilli. Usha qo'ydi. Mana akalar. Ko'rishlaring mumkin. Ina sovliq bu. Jonivor boladan ajragan. Mana. Dumbalari ham dumaloq dumbadan. Yuzlari ham tiniq mana. Chinotchi. Mana akalar. To'rt tishga endi o'tyapti, yaxshi ko'rinmayapti. Mana. To'rt tishga o'tyapti akalar bo'ldi. Mana akalar. Sovliq jonivor o'ta hurkak ekan, videoga ham tushmayapti. Qayt! Qayt! Qayt jonivor. Mana akalar. Buni akalar videoni cho'zib o'tirmaymiz. 3 millionga akalar доставка qilib beraman. Mana. To'rt tishga o'tyapti endi. Bo'yini ham ko'rib olishlaring mumkin. Telefon qilsang o'lcham beraveraman. Mana. Hech jonivor. Boladan ajragan akalar bu. Bo'yi taxminan 75 atrofida chiqadi. 80 ham chiqib qolishi mumkin. O'lchab beraman telefon qilsalar akalar. Mana. Jonivor.